Daromad keltiradigan, заказ ga tayyorlaydigan bounty retsepti bilan bo'lishaman. Avval tuxum oqini oppoq пенка bo'lguncha yaxshilab ko'pirtiramiz. Keyin shakarni oz-ozdan solib ko'pirtirishda davom etamiz. Qolgan massalarni ko'rib turganingizdek ketma-ket solib, лопата yordamida aralashtirib, qizigan duxovkada 180 gradusda 15-20 daqiqada pishirib olamiz. Biskvit pishib chiqquncha esa начинка tayyorlab olamiz. Kokos стружка ga sut, сгущенное молоко, eritilgan shokolad solib, yaxshilab aralashtiramiz. Shunaqa quyuqlikdagi massa bo'ladi. Pishib chiqqan корж larimizni avval ikkiga, keyin esa to'rtga bo'lib oldim. Kofeli suv yoki shirin suv bilan пропитка qilib, qaymoqli krem, ketidan начинка va yana корж, ustidan yana qaymoqli krem qilib, xuddi shu tarzda davom ettiramiz. Qaymoqli kremlarni boshqa retseptimda joylaganman. Eng oxirida esa ganash qo'yamiz va xohishga ko'ra bezatamiz. Bu hayotingizdagi eng mazali shirinliklardan biri bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.